Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Vodiy bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun Xudo xohlasa azizlar, hafta kuniga shanba 11-iyul Andijon avtomobil bozoriga keldik. Eslatib o'tamiz, endilikda Andijon avtomobil bozori juma kuni bo'lmaydi, faqat shanba bozori ko'chib qoldi, ya'ni shanba yakshanbaga. Bu qismga qo'ldan kelgancha Nexia'lardan syomka qilganmiz, har xil ranglaridan bor. Bittadan like bosib qo'yishdi, kanalimizda mehmonlar, albatta obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Qanaqa avtomobil kerak bo'lsa, kommentariy yili bilan nomini yozib qoldiringlar. 2015 dan boshladik. Yurgani qancha aka? 225 ming kilometr bosib o'tgan. 1.6 rullari gidravlika, metan gazlari bor. Buni ustlitlari toza. 3 ta petnosi olasizmi? Avtomobilda to'liq sepilgan kraska yo'q ekan, 3 ta petnosi bor ekan. 1.6 lyuks 5 konditsioner. 225 ming yuribdi. Xo'p, metan gazlari bor. Pollari zavod holatda. 2015 1.6 lyuks 5 konditsioner, 3 ta petnosi bor. Narxini nechga qo'yaylik aka? Narxini qancha qo'yiladi aka oxiri? Oxirini aytaylikmi yo? Ozgina o'tib berasiz aka. 38 dan o'tib beramiz. 3800 dan o'tib beriladi. 700 dan o'tib beramiz. 3700 dan o'tib beriladi. Generalniy daveniz bo'ladimi? Chiqarib, generalniy Chiqarib. onlayn bir marta aytgan hujjatni beramiz. Buni ham nasiyaga beramizmi? Beramiz. 2000 pul bor narsa beriladi. 2000 dollar bilan o'zaro nasiya savdoga, ya'ni bankka aralashmagan ukalarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bankka bermaymiz ama. Shunda shuni eslatib ketyapman. Bank berilmaydi, nasiya savdoga so'raganlar chiqarsin deyapman. Nomeringiz? 99 280 01 01 00. 00 raqamiga aloqaga chiqasizlar azizlar. 6 2012 navbatdagi Nexia 2miz, akamizdan Nexia ko'proq ekan, hammasini bitta-bitta shoshilmasdan obzor qilib beramiz. Qaysi bir ma'qul kelib qolsa, bir qator qo'ng'iroq qilib ko'raverasizlar. 2012 1.6 lyuks konditsioner. Ustitlari tozami yechilgan? Toza. Yurgani qancha bo'ldi? 320 ming kilometr bosib o'tgan. Salon holatlarini ko'ringlar. Rol qo'yilgan, chexol taqilgan, kovriklari bor, linoleum qilingan. 1.6 lyuks konditsioner 320 ming yurgan. Bitta kilo kraskasi bor, qolgan yeri toza. Bitta kriloda, oldi kriloda kraskasi bor ekan. Gazi 100 tali metam, temir. Xo'p. Aka, narxini nech pulga beramiz buni? Buni aka, sizni obunachalaringizga 3800 kam bor deyapmiz. Aha. Siz obunachalaringizga 36 dan o'tib beramiz. 3600 dan o'tib beriladi. Generalniy chiqaram. Keyin zerikkinchi beramiz. Xo'p. Nasiya savdogachi? Yo'q, bank qilamiz. Barter hisobida o'rnamiz. Nasiya yo'q. Nasiya yo'q. Nomeringiz? 94 94 701 701 43 43 raqamlariga murojaat qilasizlar. 2012 1.6 lyuks konditsioner. Navbatdagi Nexia 2miz ham yili balantidan, albatta Nexia 2larga nisbatan yili balantidan 2015 oppoq rangidan 30% kraskasi bor ekan. Sonus Euro, Sonus gibrid motor, endi hamma har xil ataydi buni. Roli gidravlika, lyuks konditsioner bo'lgan ekan, konditsioneri ovorilibdi. Ustitlari yechilganmi, tozami? O'zi qilingan. O'zi remont qilingan. Yurgani qancha edi? 380. 380 ming yurgan avtomobil. Salon holatlari. Xo'p, bu Euro variant ekan. Polni shuma izolyatsiya qilingan mashina. Yaxshi chexol, yaxshi holatda. Ozgina qattiq yopilib ketib qoldi. Xo'p, 100 talik temir metan, pollar zavod holatda. Yurgani qancha edi aka? 380 ming yurgan, 2015 30% kraskasi bor. Sonus Euro motor, lyuks konditsioner. Konditsioner ovorilgan ekan. Xo'p, nech pul aka narxi? 3,5 ming o'tib berasiz. 3,5 mingdan o'tib berasiz, ha? Generalniy chiqaram. Nasiyaga sotmaysizmi? Faqat naqd pulgami? Bermaganingiz bo'ldimi, bo'lmadimi aka? Bugun 32 ga bermadik. 3200 ga berilmadi. Oz-moz qo'shsa berasiz. 32 ga bermadik, o'raylik. Ichi qo'shsa beramiz. 3100 ga bermadingizmi? 31 ga bermadik, to'g'ri. Oz-moz qo'shganga berilar ekan. Gem bo'ladi. Nasiya yo'q ekan. Nomeringiz? 33 211 211 01 01 11 raqamiga murojaat qilasizlar. 2009 navbatdagi Nexia 2miz. 2009 Sonus Euro motor, roli gidravlika, avtomobil prostoy. Ustitlari tozami yechilganmi? Toza. Yurganichi? Yurgani bu sal ko'proq. 700 ming bo'ldi. 700 ming bo'ldi bu.
700 ming yurgan mashina. Metallari bor. Bu yopilib ketmayotgan yaxshi polni ko'rsatib beraman. Ko'rinmadi baribir. Ko'tarolmadim, to'g'risi ko'rsata olmadim. 2009 bu aka. 700 ming yurgan. Kraskasi-chi? 25% kosmetikaga. 25% pardozga sepilgan. Pulini yaqinroq qo'yaylik aka. Buni aka 2700 o'tib beraman. 2700 dan o'tib berasiz. Generalniy davenis bo'ladi, ha? Nasiya yo'q. Nomeringiz 94 701 43 43 aloqaga chiqaverasizlar. Nexi 2 ni saqlanganini so'raganlarga 15 mi aka yili? Qancha yurdi bu? 30 ming yurgan. Xudo xohlasa mana. Yozuvdan ko'ra olay ham yo'q, yozilgan. Toza ekan-a mashina. Bor, ashunga qarab qilaveradi, ha. Bu. Kraskasi toza azizlar. Salonlarni ko'ringlar bitta. Narxi ham shu yozilganimi? Bermaganingiz bo'lmadimi aka sir bo'lmasa? 5,5 ming dollargacha pul ko'ribdi. Narxi 6300 kami bor ekan. Kimga ma'qul kelib qolsa aloqaga chiqaverasizlar. Faqat naqqa sotasizmi? Naq pulga sotilar ekan. Bo'ldi. Nomerlar 88 lik 983 40 40 raqamiga murojaat qilasizlar azizlar. 2014 navbatdagi Nexi 2 miz mokri asfalt rangini so'raganlarga 2014 qancha yurdi? 312 ming yuribdi. 312 ming yurgan. Sonus Euro motor, konditsionerlari bor. Lyuks konditsionermi? Ustitri tozami yechilgan? Toza. Ruxsatnomasi-chi tugadimi, bormi? Yo'q, Tugadi. 2014 azizlar. Metani bor ekan. Bu ham yopilib ketyapti. Kraskasi qayerda? kapot triloda yuzak. Akkumulyator otib olgan ikkita to'kilib ketgan. Ikkita detal. Ular yo'q. Bo'ldi. Xo'p. Nech pulga qo'yaylik aka? 4000 beramiz. 4000 dan o'tib beriladi. Bermaganingiz bo'ldimi, bo'lmadimi aka? Buni bermaganimiz 3,5 mingga bermayapmiz, qo'shilsa beramiz. 3,5 mingga berilmayapti. Devo mashinasini barter qilaveramiz, bank yetmaganini bankka beramiz. Generalniy davenis chiqadi. Legallarni chiqaveradi. Xo'p, nomer shumidi? Ha. 94 lik 701 43 43 94 701 ikkita 43 aloqaga chiqaverasizlar. 2010 navbatdagi Nexi 2 miz Sonus Tramblyor motor, roli gidravlika, metan gazlari bor. Buni ustitri tozami yechilganmi aka? Buni ustitri tozami yechilganmi? O agansiga ma'lumotni aytaman, ko'tarasiz bo'lmasa. Bu. Motor hadovoy korobka yaxshimi? Prasto gidravlika ekan. Ma'lumotini aytib bering, Qobil aka. 2010 300 ming yurgan 30% kraska. Ustitlar o'zinikimi aka? Ustilar o'zinikiga o'xshayapti, lekin javob pas. Bo'ldi, tekshirib olaveradi. Ha, tekshirib oladi, ustiga ko'rsatib. Xo'p, 30% kraskasi bor ekan. Motor hadovoy zo'r. Bemalol olib tirishlik qilsa bo'laveradi aka. Ha, xohlagan qilaveradi. Nech pul qo'yaylik aka? Buni 26 qo'ying. 2600. Ha, qo'ying. O'tib berasizmi o'zim bo'lsa? Yo'q, 28 dan o'tib beradi deng. 27 qo'ying. Savdolashaman degan odam bo'lsa 2700, bo'ladigan 2600. Gen chiqaveradi. Chiqaveradi, ha. Nasiya savdoga bermaysiz? Beraveramiz, 1,5 ming puli boriga beraveramiz. Bankka aralashman degan aka-ukalarimiz bo'lsa ham bemalol murojaat qilsanglar bo'laverar ekan. Telefon raqamingiz Variantga beraveramiz. 99 99 280 280 0100. 0100 raqamiga murojaat qilasizlar. Bu ham 2014, bu ham 312 ming yurgan. 2014 navbatdagi Mokri asfalt Nexi 2 miz ham. Buni ham yurgani 312 ming degan. Ikkalasi egizakmi? Egizak, bitta mahallada olgan. Bu bitta mahallada bir-biriga havas qilib olgan shekilli akalarimiz. Bir xil ekan ikkalasi. Kraskani ham bir xil qilib olmaganmiz qilib? Bir xil kapot kiradi. Yo'q. Ikkalasi bir xil ekan kraskalarigacha. Ustitri tozami? Ha, 100% bir xil ekan. Generalniy bo'ladi, ha? Generalniy chiqaveradi. O'zim generalniydan yana gen beraveraman. Bo'ldi. Bu nech pul? Buni ham 4000 dan beraman. Buni nech pul so'rashdi? Buni 3700 berishdi. 3700. Konser ishlash hisobiga shunday kapot beradi. Bo'ldi. Buni kapoti ham to'liq emas shekilli menimcha. Yo'q, to'liq emas. To'liq emas, petnosi bor ekan. Xo'p,
Avtomobil naqd pulga sotilar ekan yoki mashina bo'lsa barter 94 701 43 43 raqamga murojaat qilasizlar azizlar. 1.6 so'raganlarga, ya'ni Nexia 2 ni 1.6 variantini so'raganlarga oxirgi chiqqanlaridan deyarli, to'g'ri, bundan keyin ham chiqqan, sanoqli chiqqan mashina. 2016 1.6 lyuks konditsioner. Yurganichi? 248 ming. Yurgani yaxshi ekan aka. Xo'p, bu yevroga chiqqan ekan. Gazi metanmi? 100 talik. Temir. Kraskasi? 31-yilgacha. Kraskasi 20% kosmetikaga. 20% kosmetik. Kapot kirilo. Ustidlari tozami? Ustidlari alishgan. Almashgan. 2016. Nech pulga beramiz aka bunisini? Buni aka siz yaqinroq qilib buni ham 4 mingdan beramiz. 4 mingdan Bola beramiz. 2800 dan beraman. 3800 dan Obunachilar beramiz. General nech qo'ram? Generalni chiqaveradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 94 94 701 701 43 43 43 raqamlariga murojaat qilasizlar azizlar. Faqat Nexia 2 mi, Nexia 1 ham chiqaring deganlarga azizlar, endi qo'ldan kelgancha syomka qilyapmiz-da. Bozorda Nexia 1 juda kamayib ketdi aka. Akamizda bor ekan, lekin Nexia 1 yurgani qancha? Yurgani 400 ming. 400 ming. Yilichi? 2008 2008 400 ming yurgan Sony Strambro lyuks konditsioner. 2008. Sideniya Lasettimi? O'rindiqlar Lasettidek qo'yilgan. Motor ходовой коробка yaxshimi? Gazi qanaqa buni? Metan. Kraskasi? Kraskasi mana yon boshlarida va kosmetikaga qilib qo'yilgan. Aha. Oldi orqalari pechat. Nech pul qo'yaylik buni? 300 milyon so'm mahsus beriladi. 2800 kami bor. General davingiz pul ham? Bermaganingiz bo'lmadimi? 23 ga bermadim. 23 ga berilmaydi. Telefon nomeringiz? 94 701 43 43 raqamiga murojaat qilasizlar.